mana shunday chiroyli o'tishini tiladi oshimiz. Mana shu 2022 yil barchamizga quvonchli, omadli kelsin degan azizlarimiz bo'lsa, yurtdoshlarimiz bo'lsa. Bitta gulmas qarsilar bilan. Konsertimiz chiroyli o'tyapti, barchalarga yoqyapti azizlar. Albatta konsert davomida yana Rasuljon Hoshimov tomonidan albatta chiroyli shok kuy navolar bo'lib o'tadi. Qolaversa, sozandalarimiz, mohir sozandalarimiz sizlar uchun o'zlarini chiroyli kuy guldastalarini tayyorlab qo'ygan. Albatta barchalarga yaxshi kayfiyat hamrohligini tilab, yana shu qo'shiqlarni Rasuljon Hoshimov taqdim etamiz. Marhamat. Yoslar bo'l qo'shiqlar marhamat.
yaralar.